Assalomu alaykum, avtomobil muxlislari. Hop, sizlar bilan G'oyibona Tashkent Motors Termiz filialida ko'rishib turibmiz. Hozir sizlar bilan obzor qilib o'tadigan mashinamiz BAF M7 avtomobili bo'ladi. Hop, bu mashinamiz ham ikki xil pozitsiyasi bor. Hozirda sotuvda mavjud avtomat korobka, luxury hamda komfort mexanika variantlari. Hop, mashinamizni ot kuchiga keladigan bo'lsak, 144 ot kuchi, bular atmosferik motor bo'ladi. U avtomat korobkaligiga qaramasdan atmosferik motor, ya'ni benzin tanlamaydi, metan propan 100% uchadi. Bemalol. Shunaqa. Luxury variantlarimizda pastda tumankalari bo'ladi. Zovskoy. Oldingi glazurkalar chiroyli tushgan. Xo'p, qarang, mexanika bilan buni farqi bormi? Bor. Oldida tumankalari bo'lmaydi. Ili ichi salon tarafi kapitanskiy bo'ladi ikkalasida ham. 2023 shunaqa bo'lgan, hozir 24 da uje kapitan bo'lib chiqyapti. Shunday. Ya'ni faqatgina chexolida farq qilyapti, diskasida farq. Diskasida, korobkada. Mexanika yoki avtomat. O'shanda. Lekin hozirgi 2024 mexanikalarda tumanka i farasi bilan kelyapti, to'g'rimi aka? Gap yo'q. Mana bu 23 ha. Eskidan qolgan ekanda bitta. Gap yo'q. Keling, bo'lmasa buni hamma yog'ini o'zi odamlar 100% biladi, bitta test drayv qilamiz. Nima deysiz? Davom ketding. Ketding bo'lmasa. Nima deysizlar akalar? Bitta test drayv qilib, mashinani minib, olib chiqib ko'ramiz akalar. Aka, qanday his qilyapsiz o'zingizni, to'g'risi? Mashina komfort, ha? Achim. Samolyotda boshqargandek boshqaraman. Gap yo'q, mana azobunachilar. Ko'ringlar mashinamizni. Komfortligi juda ham ortiq. Oliydoq ham mijozlarimiz bo'lsa, bemalol kelishlari mumkin mana. Tortishlari ham juda ham ajoyib. Ajoyib aka. Kamar taqmaganingizni eslatib ham turadi. Bemalol, ha? Tak. Ki bo'lib B kategoriyada bemalol men sezib bo'ladi. Shunaqa, B kategoriya. Sensor datchiklari bor oldilarda mana. Ya'ni chiroqlar avtomatikka ketish kerak, o'zi yonadi, to'g'rimi aka? Shunaqa, shunaqa. Avtomatikki, hatto kunduz kuni tunnelga yuradigan bo'lsangiz ham, o'zi avtomatik yonadi, shunaqa. Mana. Endi bu meni remin taqmaganligim uchun. Shunday, ikki kishini ham agar mana shu joyda chiqib bo'lmasa, unaqa signal chalmaydi. Faqatgina odam o'tirganda o'zi sidini aqlli sidini. O'shandan keyin signal chalib boshlaydi. Signal chaladi, ha? Gap yo'q. Buni ot kuchlari qanaqa endi aka? Shu boy yuqorida ham aytdik, buniki 144 ot kuchi. 144 ot. 2 lik atmosferik mashina. 2 lik atmosferik. Bu degani metanga, propanga bemalol tushadi. Benzin tanlamaydi. Benzin tanlamaydi. Shuni hisobiga, to'g'rimi aka? Shunaqa. Mana buni qaranglar, mana. I plus bunga hozir yangilik ketyaptikan, aksiya ketyaptikan. Aksiyani bombasi bo'lyapti. Mashina yutib olish imkoniyatimiz bor ekan. To'g'rimi aka? Bu aksiyani yangi yildan oldin ham qilgandik. Aha. Esimizda. Yana xuddi shunaqa, aha. Hozir bunda qancha bo'ladi endi? Bunda ham o'zi soni cheklangan. Ya'ni 40 ta insonga. Ko'pi bilan 50 ta bo'lmasa ham 40 ta mo'ljalga qilingan. O'shalar ichidan bir inson. Bir kishi. M3 Jack M3 ni hamma taniydi, deyarli respublikaning hamma joyida. O'shandan yutib olish imkoniyatiga ega. Bemalol. Ya'ni hurmatli obunachilar, bu gapimiz bilan nima demoqchimiz? Mana shu hozirgi minib ketib turgan BAV avtomobilimizda luxury yoki mexanika variantini sotib oladigan bo'lsangiz, shu ishtirokchiga aylanasiz. Mabodo omadingiz kelsa, ya'ni bitta mashinani ikkita qilib ketishingiz mumkin. Undan tashqari qanaqa boshqa to'lov, boshqa narsa yo'q. Qo'shimcha tanish bilish unaqa narsa yo'q. Hammasi kakpaloshnik bo'ladi, ya'ni jonli efir orqali, mana o'tgan safar ham jonli efir orqali ko'rsatganmiz. Xuddi bu safar ham xuddi shunday shu holatda video qilib ko'rsatiladi. Xuddi shunday. Mashinalarimiz hozirgi kunda naqd pulga bor, to'g'rimi aka? Shunaqa. Bemalol kelishingiz mumkin. Bitta ishtirokchi emas, undan tashqari qolgan ishtirokchilarga ham sovg'alarimiz bor. Qimmatbaho sovg'alarimiz beriladi. Kamida 10 tasiga, 10 tani ichidan bitta kishi mashina yutib oladi avtomobil. Yo'q, hozirgi momentimizda bu siz endi o'tgan safarga netyapsiz, to'g'rimi? Hozirgi momentda akalar 40 ta inson agar ishtirok etadigan bo'lsa, 39 ta insonga yana qimmatbaho sovg'alar beriladi. Hammasiga beriladi. Shtobi qolgan ishtirokchilar xafa bo'lmasligi uchun. Masalan, o'tgan yili Xorazmdan juda ko'pchilik kelgan, bilasizmi? Shunaqa, shunaqa. Lekin imkoniyat Andijonda bo'lgan ekan, Andijon vodiyga ketdi. Ya'ni ko'rgan bo'lsangiz, olib borib, topshirib, men o'ylardimki, mashina olib turgan inson ham bir egasiga borsin deyman. Shu mashinaga muhtojga yetib borsa, juda ham yaxshi bo'ladi. Albatta, yaxshi niyat bilan kelib, bitta mashina olib, ikkinchi mashinani sekinga qo'lga kiritish. Albatta, ajoyib. Har kimga ham baza, aka. Mana bittasini o'zi qayda berib, bittasini arendaga berib qo'yadim yoki yana sotsam, aka. Sotsa ham bo'ladi. 19500-ku, to'g'rimi? Shunaqa, shunaqa. 19500 dollar. Ha, lekin mashina komfortligi ortiq, akalar.
benzin tanlamaydi, propan, metan bemalol tushadi. Elektropaket polni, undan tashqari konditsionerlari bemalol, zaryadka kerak emas. Bespirodnik zaryadchik bor. Zaryadchiklari bor. Start stop, avtomat korobka, multirol, xullas hamma yo'g'i bor akalar. Endi abis-abisni aytish kerak yo'q akalar. Albatta. Mashinamizga garantiya bormi aka hozir? Bor albatta. Qanchaga garantiya beramiz? 1 yil garantiya. 1 yil garantiyasi bor. Metan propan ustanovka qilgan taqdirda ham o'zimizdan qildiradigan bo'lsa, garantiya ham saqlanib qoladi albatta. O'zida qoladi garantiya. O'zida qoladi, ya'ni garantiyasi ham o'zida qoladi degani akalar. O'zlarida servis bor akalar. Metan propan shu yerda o'rnatsangiz, 1 yildan 1 yilga yoki 25 mingmi probekka garantiya beradi. Yana telefon orqali qo'ng'iroq qilsangiz, ekranda nomer qoldiramiz. Ana shu nomerlarga chiqsalaring, ma'lumotini berishib o'tadi. Tushunmagan savollar bo'lsa, bu haqida yana qisqacha to'xtalib o'tishadi. To'g'rimi? Albatta. Mana hozir mashinani to'g'risi sezmadim ham, qayerga borib, qayerga kelganimizni. Dangala, yumshoq mashina. Ko'pchilik akalarimiz oldingi partiyadan olib, uni Rossiyaga yo'lga qo'yib qo'ygan. Ha. Ketishyapti. Eminna Surxondaryo sharoitida masalan 2 ta 3 ta olib, biz o'shalar bilan suhbat qildik. Masalan, turizmga qo'yib qo'ygan. Kunlik ham normalni pul topsa bo'ladi. Bemalol. Chunki har bitta viloyatda o'zini turizm nimasi bor, obyektlari bor, o'shalarga mehmonlar keladi yoki bu juda ham nimada, masalan, kimdir qayergadir toqqa chiqadi yo boshqa bo'ladi, oilaviy to'y hasham o'zbekka juda ham ko'p. Mana akalar. Eng qizig'i B kategoriyada bemalol minsangiz bo'ladi. B kategoriyaga minsam bo'ladi. Ortiqcha BS qilib yotmaysizlar akalar. Gap yo'q lekin. Izzatli kameralar ham dahshat ekanlar mashinalar. Bobladingiz ha bir yemma kirib qoldingiz gap. Yomon tiqqan ekan. Xo'p, obunachilarga nima deya olasiz endi aka? Endi nima ham deymiz? Kelishsin mana tayyor mashina. Oldimizda ketayotganlar ham bor edi. Surxondaryoda bormi aka bu? Mashinamizda. Surxondaryoda yo'q. Hammasi kelib Toshkentdan olib ketishadi. To'lovni Surxondaryoga qilib. Albatta. Surxondaryoga to'lovni qiladi, kelib Toshkentdan mashinani haydaydi. Mashinasini haydab ketadi. Sovg'a-salomlar bilan olib, o'zini nomer beriladi, masalan, ishtirokchi bo'lganda o'sha nomeri bilan. Keyin masalan 40 ta odam dedik-ku. 40 ta odam olgandan keyin hammaga masalan 40 ta raqam tarqatiladi. O'sha raqamlar bo'yicha o'yinimiz halol ko'rinishda baraban aylantirilib. Yoki boshqa halol yo'lni ko'riladi. O'sha bo'yicha hammani ko'z oldida hech qanaqa aldamchilik yo'q. Jonli efir onlayn o'tgan safarga o'xshab chiroyliqi bo'ladi, to'g'rimi? Gap yo'q aka. Hozir aka bu mexanikasi bilan nima farqi bor edi buni? Tashqi ko'rinishi bir xil dizayn. Faqat diskasida farqi bor. Sidinada. Sidina chixol uniki oddiy, buniki koja sidina. Shunday. To'g'rimi aka? Tashqariga tushib bir ichkarini ham ko'rsatib boramiz bo'lsa. Albatta. Qaranglar akalar, center zamogi bor, avtomatik mashina o'zi qurishlandi. I o'chgandan keyin avtomatik mashinamiz o'zi yonadi avtomatik. Faqatgina komfortlarda akalar. Mana ichkarisi. Kapitanskiy sidina mana shu bo'ladi akalar mana. Koja sidina. Polni. Ha. Har bitta yo'lovchining tepasida konditsioner bor, ular aytilgan uchun yanada qulaylikni oshiradi, portishkalar ochiladi. Bemalol ochiladi. Tonirovka bonusga yanada bo'ladi. Bonusga qilib beramiz. Zadli kamera orqa faktorunigacha bor akalar. Gap yo'q lekin. Komfortligi ortiq, puliga yarasha mashina deb o'ylayman. Bitta mashina sotib olib, ikkita qilib ketib qolish imkoniyatingiz bor 40 ta insonga. Bemalol ekranda nomer qoldirib ketamiz, ash nomerlarga qo'ng'iroq qilasiz. Telefon nomerimiz 71lik 277-73 nomerlarga bog'lansa, bizni menejerlarimiz javob berishadi va qulay narxda qilib berishadi. Bemalol. Barchaga omad. Gap yo'q, aka, sog' bo'lasiz.